Qudalarga nima berishni bilmayapsizlarmi? Bizani magazinimizdan shunaqangi ko'rpalarimizni bersanglar bo'ladi. Размер ligi 2 2 30, toza натуральный tuya yungidan bo'ladi. Hozir sizlar bilan ochilgan variantini, обзор ini ko'ramiz. Ko'rsanglar bo'ladi, hurmatli aziz obunachilar. Bu yoqda o'zini etiketkalari, бирка lari bor. Shunaqangi tuya yungi bo'lgan. Bu yoqda ko'ryapsizlar, замок ini ochamiz. Замок ini ochilganda уже tuya yungi bor. Mana ko'ringlar, azizlar. Kimga shunaqangi натуральный tuya ko'rpalar kerak bo'ladigan bo'lsa, Yaprak Home'ga murojaat qilsanglar bo'ladi. Eng qizig'i, oh, mazza. Bular ароматный hisoblanadi. Allergiya qo'zg'atmaydi, terlatmaydi, bemalol kir mashinaga solib yuvib ishlatsanglar bo'ladi. O'lmaydigan, chirimaydigan, bitmaydigan ko'rpalar bo'ladi. И bunaqa narsalarni bersanglar, hadya qilsanglar, maza qilib ishlatadi. Oyoq og'rig'i, bel og'riqlariga ham bularni ko'p mijozlarimiz xarid qilib olib ketishadi. Hammanglarni Yaprak Home magazinida kutib qolamiz. Доставка xizmatlarimiz ham mavjud. Narxi atigi 350 ming so'mdan, mega скидка da.